Endi mana shu taklifimni ham eshitib, Kia Sonet olmasalaring, endi uyat bo'lib ketdi, akalar. Kia Sonetni hamma oldi, faqat sizlar qoldilaring. Mana ko'rishlari mumkin, hamma akalarimiz Kia Sonet avtomobilimizni tanlab olib ketishyapti. Taklifimni yaxshilab eshitinglar. Kia Sonet avtomobillarini 50% boshlang'ich to'lov bilan, yillik 0% stavka bilan 28 oyga 3 980 ming so'mdan hech qanday foizlarsiz sizlarga rasmiylashtirib beramiz. Bizda trading xizmati ham mavjud. Kia Sirdaryoga avtomobilingizni olib kelasiz, baholatasiz va boshlang'ich to'lovga taqdim etasiz. 50 foizi necha pul bo'ladi desangiz, misol uchun ikkinchi pozitsiyasini oladigan bo'lsak, Kia Sonet avtomobilimizni siz 111 450 ming so'm to'lasangiz, sizga 28 oyga oylik to'lov 3 980 ming so'mdan rasmiylashtirib beramiz. Kia Sonetni mana ko'rib turibsiz, sizlar uchun taxlab qo'yganmiz. Faqat siz qoldingiz, aka. Hamma Kia Sonetga yopishib, Kia Sonet olish bilan ovora. Bitta siz qoldingiz, aka. Shu taklifimdan ham foydalanib olib qolmasangiz, aka, uyat endi. Trading xizmatimiz ham bor. Gentra, Cobalt, Nexia 3 avtomobilingizni olib keling, boshlang'ich to'lovga bemalol taqdim etib, xarid qilib olib ketsangiz bo'ladi. Sizlarni Kia Sirdaryoda kutib qolamiz.